Ha, şunaqa degen? Hosqa baraman. Man telefonda gaplashyapdim, sizni ko'rmay qolman. Hozir hammasini hal qilamiz. Shoshmay turing, men sizga vizitkamni beraman. Bu meni vizitkam. Mashinangiz hamma xarajatlarini to'lab beraman. Bo'ldi yurak, seni deb dardga to'ldi yurak. Bevafo, senga dil bekor bekor. Sevdim bekor bekor, bevafo. Yana alam, yana azob, yana ezar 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 bu dard meni tinimsiz. Yana sog'inch, yana hijron, yana qayta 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 yuragim yaralar. Madam, qon mu? Mendan katta pul talab qilishyapti. Hozir militsiya chaqiraman. Militsiya chaqirsang o'ldirishadi. Pulni uydan olib beraman desam ham qo'yishmayapti, tushunyapsanmi? Nech pul kerak? Ayting, iltimos, nech pul? 50 ming. Dollardami? Mayli, o'zingni qiynama. Bir amallayman. Shoshmay, to'xtang. Men topaman. Men olib borib beraman o'sha pulni, bo'ladimi? Karta raqamiga yuborsang bo'ldi. Men senga ertaga qaytaraman. Xo'p. Menga tashin karta raqamingizni. Hozir. Aldandim. Kulib turgan yuzlariga aldandim. Yonib turgan ko'zlariga aldandim. Yorni shirin so'zlariga aldandim. Aldandim. Aldandım, kulüp durgan yüzlerge aldandım, yanıp durgan gözlerge aldandım, yarını şirin sözlerge aldandım, aldandım.
aldandı.